assalomu alaykum ushbu avtomobilni kapot krilo farasini himoya qilib turuvchi qoplama bilan qoplab berganmiz прозрачный rangsiz plyonka hisoblanadi broni plyonka deyiladi ruschasiga biz bu xizmatimizni shu davrgacha shu paytgacha kapot krilo farasini ikki yuz qirq dollarga qilib berar edik aynan sidan avtomobillarga katta hajmdagi avtomobillarga uch yuz dollarga kapot krilo farasini qilib berar edik ana endi siz bizning ustaxonamizda ushbu xizmatdan ellik foizli chek asosida foydalansangiz bo'ladi aynan sedan avtomobillariga ikki yuz qirq dollarlik xizmatimizni bir yuz yigirma dollar qilib beramiz katta hajmdagi avtomobillarga krossover avtomobillarni uch yuz dollarga qilar edik bir yuz ellik dollarga qilib beramiz materialga zavod tomonidan uch yil kafolat berilgan uch yilni ichida o'zini xususiyatini o'zgartirmaydi hech qanday ranglari o'zgarib sarg'ayib ketmaydi xizmatimizga biz bir yil kafolat beramiz bir yilni ichida har qanaqa joyi ko'chib qolib yoki boshqa har qanday kamchilik bo'lsa bir yil davomida bepul ta'mirlab yoki almashtirish kerak bo'lsa almashtirib ham berishimiz mumkin bo'ladi barchaglarni ushbu chegirmaga ulgurib qolishinglarni eslatib o'tamiz ushbu chegirmamiz materialimizni uchta rulon shu uchta rulon tugaguncha faqatgina kapot krilo farasiga qilib berishimiz mumkin bo'ladi e'tibor uchun rahmat chegirmadan foydalanib qolinglar biza ham sizlar ham xursand bo'lishinglar ehtimoli juda katta sog bo'linglar salomat bo'lingar